Assalomu alaykum. Men bugun sizlarga pishochniy qamirdan olma pirogi pishirib ketaman. Qamirni qanaqa qilganimni, olmalarni qanaqa qilib pishirganimni barin sizlarga ko'rsataman. I pishirib ketaman ko'zingizning oldingizda. Buning uchun hech yo'q narsa kerak emas. 4-5 olmani ichin tozalab yorkadan o'tkaramiz. Keyin uni skvorada shakar koritsi bilan pishiramiz. Suvi bitgancha. Mana biz hozir birinchi boshlaymiz. Pishochniy pirogimizni narsalar kerakin. Birinchi qamirni yasaymiz. Ondan so'ng ichini начинка olma bilan pishiramiz. Buna qamiri uchun men bunda 125 gram moy oldim, shidr elitini 400 gram un, 300-400 gram 100 gram shakar, bir tuxum i bir chay qoshiq razrixlitil oldim. Buna moyimizga hozir bitta tuxumimizni qo'yamiz. Tuxumimizni qo'ygandan keyin shakarimizni qo'yib, hozir go'zal chiroyli aralashtiramiz moyimizni. Ondan so'ng razrixlitilni qo'ydim. Bir chay qoshiq olgan edim. Hozir chez bilan moyimizni unimizni moyimizga kirgiza boshlaymiz. Mana hozir yarimin men kirgizdim. Qo'lim bilan bosaman. Bu bilgandaday kim pishochniy qamirni bildisa, ul qum kibik bik ani tutib bilmay qo'llarining orasidan qocha. Mana aning uchun hozir biz olmani men tozaladim. Aytganimdek, yorkadan o'tkardim. Bir chay qoshiq koritsa oldim, yana 2 desertniy qoshiq shakar oldim. Hozir mana tobamizda ozgina tamid etib olamiz. Suvi bitgancha shakarimni qo'ydim i koritsamni qo'yib, suvi bitgancha olmamizni pishiramiz. Pishirgandan keyin mana olib qo'yamiz suvini uchun. Biz qamirimizni tayyorlagandan keyin 15-20 minutga ani olib qo'ydik. Ani olib qo'ygancha hozir olmamizni tayyorlaymiz. Mana qamirimiz bizning qum kubik pishochniy deb atalishiga ko'ra buni hozir biz ikkiga bo'ldik. Birsi tubina, birsi usti uchun. Mana o'zingina yoyib bo'lmaydi. Mana obязательно qoyaq qog'oz bilan yoyishingiz kerak. Bizning bunda minim mindigina prodvinim bor. Agar ognyoupornli tugarak stiklyanli bo'lsa, bik go'zal bo'ladi. Mana hozir minim qamirim pishochniy tayyor. Ani hozir aning ichina qo'yib, mana yonlarin tegizlab, hozir shunda pishirgan olmamizni qo'yamiz. U uje suvini ustiga qo'yamiz. A ikkinchi qolgan qamirimizni ochib, kesib, polosqa-polosqa tasma kabik kesamizda ustiga qo'yamiz. Mana men olmalarim barin yoydim. Bu ozgina qolgan qamirimiz. Ani shunaqa tozi qog'oz orqali yoyamiz. Yoygandan keyin bu bik og'ir qamir, bik tez quyiladigan qamir. Mana ana hozir polosqa-polosqa kesamizda olmamizning ustiga qo'yib, bu kubik bo'ladi. Undan so'ng men duxovkani уже yoqdim. Ani 180 градусқа isitamizda. Keyin bu pirogimizni qo'yamiz 35-40 minutqa. Ustiga bir narsa da sepmaymiz. Mana shulay barin tizib chiqamiz qamirlarimizni. Lekin tati va qamirning tati bik go'zal chiqdi. Sizda pishirib ko'rasiz deb o'ylayman. Aytganimdagiday hozir biz mana
духовкаға қоябыз пішіріге 30-40 минутқа. Ана өзі нінде чырайлы, гүзел болып пішті. Қазір чықарамыз, ачамыз. Мына көргеніңіздегідей янына япышмаған бик гүзел көрінәділер. Бұл біздің әйткенде қамыр песочный, бұл бик қырылады кескенде де. Мына әйткенімдегідей алдыдай YouTube каналым бар, менің YouTube каналыма келегіз, бары рецептларымны көрегіз, яқса сізлерге абуна болығыз, лайк қойығыз. Мына мен столымны уже сервировать иттім. Мына полдника ертелеп чай іштегізді болады. Бик гүзел, бик татлы, чырайлы чықты бұл. Барығызға да яқымлы іштаға келіп атқан Навруз байрамы білән барығызны тәбриклеймін.